Ishlab chiqarishning turli sohalarida kadrlar tayyorlash va ularning malakasini oshirish bilan shug'ullanuvchi Shvetsariyaning Skillsonics International kompaniyasi mutaxassislari joriy yilning iyul oyida Bektemir tumanida o'z faoliyatini boshlagan metal protsessing qo'shma korxonasi xodimlariga trening mashg'ulotlarini o'tkazishdi. Jurnalistlar uchun tashkil etilgan media turda ushbu o'quv jarayonining maqsad va vazifalari haqida to'liq ma'lumot berildi. Qolaversa, metalni qayta ishlash, ushbu sanoatni mahalliylashtirish bo'yicha zavodda olib borilayotgan ishlar kelgusidagi rejalar ko'rib chiqildi. Import o'rnini bosuvchi mahsulot tayyorlash. Bugun prezident tomonidan tadbirkorlikka yaratilayotgan sharoitlar zamirida mana shu talab mujassam. Ayniqsa bu avtomobilsozlik, metallurgiya, og'ir va yengil sanoat kabi sohalar rivojida muhim ahamiyatga ega. Sababi chetdan kirib kelgan kichikkina ehtiyot qism ham sezilarli xarajatni keltiradi. Joriy yilning iyul oyida Ritter Group xorijiy kompaniyasining Ritter O'zbekiston va mahalliy metal processing kompaniyasi hamkorligida faoliyat boshlagan yuqori sifatli metalni qayta ishlash zavodi mahalliylashtirish prinsipi asosida ishlamoqda. Umumiy qiymati 4 million dollarga teng bo'lgan korxonada to'qimachilik va avtotransport sanoati uchun ehtiyot qismlar, metal konstruksiyalar, mebellar uchun butlovchi materiallar kabi mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Buning uchun esa zavodga Ritter O'zbekiston bilan hamkorlikda zamonaviy asbob-uskunalar keltirilgan. Endigi vazifa esa ushbu yuqori sifatga ega ko'p funksiyali texnologiyalardan mukammal foydalanadigan kadrlarni tayyorlashdir. Shvetsariyaning Skillsonics International kompaniyasi loyihalar va sotuvlar bo'yicha menejeri Andreas Knyuhel ligidagi xorijiy mutaxassislar jamoasi shu maqsadda O'zbekistonga kelishdi. Bizning korxonamizda hozirgi vaqtda 10 dan ortiq chet eldan keltirilgan asbob-uskunalar o'rnatilgan. Shulardan lazer kesish, bukish hamda payvand qilish va bu yerda kukunli bo'yash liniyasi o'rnatilgan. Hozirgi vaqtda shu o'zimizning mahalliy bozorga 635 xil ehtiyot qismlarini ishlab chiqardik va ularga biz Shvetsariya sifat sertifikatini oldik. Hozirgi vaqtda shu ehtiyot qismlarini qadoqlash ishlari ketmoqda va buyurtmachiga tez kunlarda jo'natiladi. Jurnalistlar bilan bo'lgan muloqotda shvetsariyalik ekspertlar ishlab chiqarishdagi muvaffaqiyat va raqobatbardoshlik omili bu xodimlar malakasini oshirishga qaratilgan investitsiya ekanligini ta'kidlab, o'zlarining o'quv modullari, yo'nalishlari, ularning samarasi haqida ma'lumot berishdi. Skillsonics International kompaniyasi hozirgi kunda MDH davlatlari ichida faqat O'zbekistonda faoliyat ko'rsatmoqda. Bu bizning birinchi loyihamiz. Kompaniyamiz 100 dan ziyod kasbiy yo'nalishlar bo'yicha trening mashg'ulotlarini taklif qilmoqda. Xususan payvandchi, mexanik, avtochilangar, raqamli dasturiy boshqaruv dastgohida ishlovchi mutaxassis. Bu zavodda ham xodimlar malakasini oshirishni boshladik. Bu haqiqatdan katta va zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan ishlab chiqarish sexi. O'ylaymanki, o'quv jarayonlari yakunida mutaxassislar o'zlari uchun kerakli bo'lgan bilimlarni olishadi. Bir so'z bilan aytganda, 22 oktyabrdan 30 noyabrgacha davom etadigan treninglar Shvetsariya standartlari asosida olib boriladi va metal bilan ishlovchi xodimlar malakasini to'liq oshirishga ko'maklashadi. Mashg'ulotlarni esa uzoq yillik tajribaga ega soha murabbiylari o'tkazishadi.